xabaringiz bor. Yil boshidan buyon oliy ta'lim muassasalari hamda ilmiy tadqiqot muassasalari tomonidan innovatsion rivojlanish vazirligi binosida ko'plab professor o'qituvchilar, yosh olimlar va doktorantlarni tijoratlashishga tayyor ishlamalari innovatsion va startap loyihalar ko'rgazmasi tashkil etilmoqda. Mana bugun Toshkent kimyo texnologiya institutining ilmiy tadqiqot natijalari asosida yaratilgan ishlanmalari, ya'ni 50 ga yaqin ishlanmalari ko'rgazmasi ochildi. Hafta davomida ushbu ko'rgazmada ko'rgazma asosida seminarlar, davra suhbatlari hamda o'sha tarmoqlarni taklif qilgan holda ularga taqdimotlar o'tkazilib turadi. Tarmoqlardan Uzkimyo sanoat, Uzbek neftigaz, Uz qurilish materiallari uyushmasi, Uz yog' may sanoat uyushmasi, O'zbekiston Respublikasi ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi, Qishloq xo'jaligi vazirligi, O'zbekiston Respublikasi alkogol va tamaki bozorini tartibga solish hamda vinochilikni rivojlantirish agentligi, O'zbek baliq sanoat uyushmasi, Paranda sanoat uyushmasi kabi ko'plab tarmoqlar taklif etilgan. Ushbu tarmoqlarga nafaqat tugallangan loyihalarni, ishlanmalarni taqdimotini o'tkazish, balkim professor o'qituvchilar, yosh olimlarga va umuman kimyo sanoatga qiziqqan barcha mutaxassislarga juda ham qiziq bo'ladi degan umiddamiz. Hammani ko'rgazmamizga taklif etamiz va ko'rgazma doirasidagi bo'lib o'tayotgan tadbirlar YouTube kanalda qo'yib borilayotganini ham ma'lum qilamiz.